Hurmatli suhbatdosh. Muammoning yechimi qayerda degan savolga javob beramiz. Aytaylik. Mana muammo. Mana shu muammoni butunlay yo'qqa chiqarishingiz bu to'liq yechim deyiladi. Demak, birinchi muammoni butunlay yakson qilib tashlaysiz. Bu to'liq yechim. Ya'ni birinchisi muammoni yakson qilib tashab yo'qqa chiqarasiz, bu to'liq yechim deyiladi. To'liq yechim hammaga ma'qul va maqbul bo'ladigan vaziyatni paydo qilinish. Hammaga yoqadi. Hammani qoniqtiradigan qaror chiqarilish. Muammoga har xil yondashadigan taraflarni birlatuvchi fikrlar asosiga qurilgan qaror chiqariladi. Mana shu muammoni yechilishdan hamma manfaat ko'radi. Muammoni qaysi mezonlar bilan o'lchayotganligini aniqlash orqali bir xil munosabat bildirayotgan fikr jamlanadi, umumiy yechim taklif qilinadi. Masalan, mana shu muammo. Muammo aytaylik, korxona bironta ko'ylak ishlab chiqarish kerak. Bironta mahsulot ko'ylak ishlab chiqarish kerak. Mana men ko'ylak rasmini chizdim. Mana shu ko'ylak ishlab chiqarilgunicha korxonada nechta inson bir-biri bilan munosabat bildiradi. Dizayner zamonaviy moda mamlaka deb o'z talabini aytadi. Mana shu ko'ylakka mato topadigan snabjenets, yo bu matoni men topolaman, topolmayman deydi. Bu matoni topib bo'lgandan keyin uni hajmini menga shuncha kerak, shuncha sotib bera olaman deydigan menejerlar va muammoni qachon to'liq yechim paydo bo'ladi? Qachongina bular umumiy bir kelishuvga kelishsa. Ya'ni shu dizayner menga mana shu naqa mato kerak. Uni xususiyati mamnunchilik bo'lishi kerak deb aytadi. Snabjenets butun dunyodan eng arzon shunaqa mato qayerda bor deb qidiradi va shunga o'xshaganini topganda dizayner bilan kelishadi. Undan sal boshqacharoq ekan. Mumkinmi deydi? Yo, mumkin emas deydi dizayner. Va uchinchi odam va asosiy odam rahbar aytadi. Hammalaring kelishtiraman dedi. Shu topilgan mato haqiqatan yaxshi. Narxi bizga yoqadi. Ammo dizayner sifatida bu qalinroq ekan, bir joyini o'zgartirib ber dedi. Va dizayner bunga ko'nadi. Endi sotuvchilar bor. Sotuvchilar aytadi. Bizga 1 million dona ko'ylak kerak dedi. Va sotuvchilarga qarab biz 1 million dona emas. 1 million 200 dona chiqaramiz. Va sotuvchilar bunga ko'nishadi, harakat qilishga resurs topishadi. Mana muammo xuddi mana shunaqa yechiladi. Ya'ni bitta muammoni yechish uchun hammasi birlashib, til topishib va muammoni maqsadga aylantirgan rahbar ularni bir-biri bilan kelishtiradi. Buni biz to'liq yechim deb aytamiz. Ya'ni bu muammoning yechimi hammani qoniqtirdi. Oilada ham xuddi shunaqa. Biz aytaylik, mana shu oilada hammom qurmoqchimiz. U uyni to'rida bo'lsin deydi, qaynona menga yaqin deydi. O'g'il aytadiki, meni o'rtoqlarim kelsa uyni to'riga boradimi qo'lini yuvishga? Xolamayman deydi. Qaynota aytadiki, yo'q deydi. Mani men xolaymanki, men xonam ichida bo'lsin deydi. Va uchalasini qarashlaridan bitta yechim topish kerak. Yo ikkita hammom qilish kerak shu uyda, qaynotaga alohida, qaynona bilan va ko'chada alohida. Agar bunga pul imkoniyati yetmasa,
Bular bitta yechimga qo'nishi kerak. Ya'ni o'g'li aytyapti, "Meni o'rtoqlarim uyda to'g'riga borish xohlamayman. Agar mehmon kelib qolsa, yoki bolalar bo'lishi mumkin, qizlar bo'lishi mumkin, kelin bo'lishi mumkin" degan savolga o'z munosabatini bildir. Qachonki ular birlashsa fikri, to'liq yechimga kelsa, "Bo'ldi, biz shunga rozimiz" desa, bu to'liq yechim deyiladi. Masalan, yana bir tushuntirib beraman. Tovarning sotilmayotgani rahbarga ham, xodimga ham, o'sha tovarni topa olmayotganga ham muammo. Rahbar pulini chiqarib, yaxshi sotiladigan boshqa tovarga tikishni o'ziga maqsad qilib qo'ygan. Xodim bu tovarni sotish jarayonida yaxshi mijozlar topib, ularga doimiy ravishda ushbu tovarni yetkazib berishga va'da bermoqda. Tovarni sotib, doimiy mijoz orttirgan sotuvchi esa pulini kelajakda shu tovarga tikishni mo'ljallamoqda. Bu muammolarning yechimini xodim oylikka ishlagani uchun mijozlar bilan ishlashga qiziqmayotganida deb topishimiz mumkin. Chunki tovar qidirib yurgan sotuvchining ham, rahbarning ham baholash fikri foyda olishga qaratilgan. U foyda olmoqchi. Faqat xodim oylik ishlagani uchun unga farqi yo'q, u qiziqmayapti. Demak, mana shu joyda to'liq yechim paydo qilish uchun o'sha xodimni ham manfaati paydo bo'lishi kerak edi. Bu yerda manfaat faqat oylik, faqat vaqt. 30 kunda oylik olaman, 30 kunda tovar sotiladimi, sotilmaydimi? Endi uncha ahamiyati yo'q deydi. Qachonki har bitta sotilgan tovardan foyda ko'rsa, u mana shu muammoga boshqalar qatori foyda olayapman degan bitta nuqtai nazarda qaraydi va ularni fikrlari bir joydan keladi va to'liq yechim qilish uchun harakatlanishadi. Shu joyda sizga bir rivoyat aytib beraman. Bir kuni suv bilan shakar urushib qopti. Suv shakarning suvning shakar bilan nima ishi bor ekan deng. Suv hadeb shakarni qo'rqitib, "Men seni yeb qo'yaman, men seni eritib yuboraman, men seni yumshatib tomchiga aylantiraman" dermish. Shakar esa uning gaplarini hech tushunmadi. Shakar hayotida erib ko'rmagan, tomchilarga aylanmagan ekanda, shuning uchun bu gaplardan qo'rqibdi. U qattiqqina oppoq qandga aylanib olibdi. Suvning ishi eritish va maqsadi ham suvligini qilish. Shakarning ishi esa shirinlik ulashish ekan. Suv bir hamla qilib shakarning ustiga yopirilibdi. Keyin nima bo'libdi dirsiz? Shakar yana ham mayda zarralarga aylanib, suvning joniga kirib olibdi. Shirin suv paydo bo'libdi. Shirin suv shirin bo'lib qolibdi. Shakar esa suvning ichida ham shirinligini yo'qotmaganligidan xursand bo'libdi. Ammo suv hali ham shakarni yo'q qildim deb o'ylar ekan. O'zingizga, sog'ligingizga, maqsadlaringizga bog'liq muammoning to'liq yechimi kim qo'lida? Oilangizning ichidagi muammoning to'liq yechimi qanday? Ishxonangizga bog'liq muammoning to'liq yechimi qanday? Muammo 5 ta jabhada paydo bo'lishi mumkin. Mana hozir qarasalaringiz, men bir yulduz rasmini chizdim. Uning bir qirasi ish, bir qirasi mehr, bir qirasi sog'lik, bir qirasi munosabat, bir qirasi pul. Mana inson hayotida muammolarni 5 ta yo'nalishda kelishini biladi. İş, işte pul muammosi mi? Yo'q, işte munosabat. Ishxonadagilar bilan munosabat muammosi, ishni borligi yo'qligi. Mehr, bu oila, bu iş, bu farzand, pul, sog'lik va hayotga munosabat, ma'naviyat,
manevi münasebet. Endi münasebetteki muammolar haqida gapirib o'tamiz. İnsan kimligini, uni tashqi olam bilan qanday munosabatda bo'layotganligini bilish kerak. Tashqi olamda yaqinlar, yor birodarlar, farzandlar, begonalar bilan ham gaplashishga to'g'ri kelib qoladi. Har bir inson o'zi tanigan insonlar haqida ma'lumotga asoslanib, uning obrazini, qiyofasini xotirasida yaratadi. İnsan muloqotga kirishganida xotirasidagi obrazga munosabat bildiradi. Mana aytaylik. Bizning miyamizda 150 ta odam joylashgan. Mana sizning miyangiz. Mana shu yerda 150 ta odam joylashgan. Shular haqida siz qanday turib qiyofa paydo qilgansiz? Bu yaxshi, bu jizzaki, bu ko'p gapiradigan, bu qandaydir degan ularga nisbatan bog'lab qo'yilgan munosabatlar paydo qilgan. Endi 3 yildan keyin o'sha insonni ko'rdingiz. Albatta u inson o'zgarib ketgan, ammo siz mana shu miyangizni shakllantirgan odam bilan gaplashasiz. U bilan emas. O'zgargandir yoki siz o'zgargandirsiz. Ammo mana shu miyangizda shakllangan obraz bilan gaplashasiz. Va o inson o'zgarganini hisobga olmasdan, u shunaqa edi deb gaplashganingiz sizga munosabatlardagi muammolarni paydo qilishi mumkin. Har safar siz tanigan inson bilan ham gaplashganingizda, uning o'zgarishi mumkin ekanligini, balkim uning hozir o'zgargan ekanligini hisobga olishingiz muammosiz munosabatga yetaklaydi. Boshqalar haqidagi munosabatlar, ma'lumotlar, ko'rish, eshitish, his qilish kabi kanallar orqali sizga yetib keladi va o'sha insonning haqiqiy yuzini ochib beradi. Har safar qayta tahlil, har safar shu insonni o'zgarganligi mumkinligini inobatga olish kerak. Endi munosabatlarda ishonchsizlik degan narsa bor. Qanday qilib insonlarga ishonish mumkin? Bir marta ishonasiz, ikki marta ishonasiz, oxir oqibat ahmoq qilishlarga chek qo'yish kerak-ku degan xulosaga kelasiz. Yashashning eng oson yo'li hech kimga ishonmaslik deb o'ylaysiz. Odamlarning bir-biri bilan munosabatlari asosini ishonch tashkil qiladi. Bunday insonlar hammadan ishonch talab qiladilar va o'zlari ham azoblanib bo'lsa-da ishonchni oqlashni maqsad qilib yashaydilar. Munosabatlardagi bir-biriga bo'lgan ishonchda o'z baxtini topgan odamlar bor. Munosabatlar o'rtasidagi bir-biriga bo'lgan ishonchning yo'qolishi janjalni, gumonni paydo bo'lishiga, biznes hamkorni uzoqlashishiga, oiladagi er-xotinni bir-biridan uzoqlashishiga olib keladi. Nifoq halovatni bu yo'qolishi, ichki g'ashlik, kutilmagan zarbalarni o'shaqa zarba kelib qolishi mumkin degan kutishlar bilan yashashga olib keladi. Nima uchun ishonmaslik paydo bo'ladi deb o'ylaysiz? Har bir inson hayotda saboq oladi. Hayot tajribalari asosida boshqalarga munosabat bildiradi. Avvallari hammaga ishonib qo'ygan, ishonchini suiiste'mol qilinganda bu dunyoda hech kimga ishonish kerak emas degan inson u xavfli vaziyatga duchor bo'ladi. Aslida ishonmaslikni o'zi xavfli vaziyat ekanligini bilmaydi. Ishonmaslik xavf, ishonish ham xavf. Nima to'g'ri unda? Ishonsang xavf bo'lsa, ishonmasang xavf bo'lsa, unda nima qilish kerak? Har safar
munosabatni tahlil qilish to'g'ri yo'l. Ishoning va ishonmang. Ikkalasi ham to'g'ri. Tahlil qilish to'g'ri. Hozir men shu odamga kecha ishongan edim. Bugun ham ishonaveraman. Bu noto'g'ri yo'l. Kecha ishonmagandim, bugun ham ishonmayman. Bu ham noto'g'ri yo'l. Lekin hozir u bilan munosabatimda nima o'rtada bor? Biz maqsad qo'yyapmizmi, sherik bo'lmoqchimizmi? Er-xotinlikda davom etyapmizmi, ota-bolalikda davom etyapmizmi, qo'l-qo'shinda davom etyapmizmi? Kecha ishonmagani, bugun ham ishonmay davom etaveraymi? Yo'q, bugun tahlil qiling. Hayotingizni, pulingizni, tug'iladigan farzandlaringizni tarbiyasini kimningdir qo'liga ishonib topshirishga majbursiz. Bu insonni qanday topish mumkin? O insan sizin inşançınızın 100% aklaşıgı. Kendi bilse bolad aklaşın. Mesela turmuş kuruş için kıstanlar. Bulacak turmuş ortak tanılaştı. Kendi acıratı oluşuyuz gerek inşançam inşanmasam diyen gepler. Ademlerge karab. Ularda düşmanlıkını, satkınlıkını, faydalanıp kalış isteği var mı ya ki yokluğunu qidiraverish ham azob-ku. Nima qilish kerak? Hayotda necha marta aldanib ko'rgansiz? Shu aldanganlaringizni boshqalarga nisbatan tarozi deb hisoblasangiz, hozir yana shunaqa aldanmay, shunaqa aldanmay desangiz, buni oti qo'rqish. Aldanishdan qo'rqish boshqalarga ishonmaslik, boshqalarga ishonishdan qo'rqish deb ataladi. Ya'ni siz aldanishdan qo'rqasiz. Odamlarga qarab do'st topish o'rniga ishonsammi, ishonmasammi, hamkorlik qilsammi, hamkorlik qilmasammi? Bu ham aldasa, keyin nima bo'ladi degan natijasiz tahlil qilishni boshlaysiz. Sizni qanchalik ideal deb aytaymiz? Sizni hayotda hayotingizga kirib kelgan odamni ham ideal deb ata olmaymiz. U ham aldashi mumkin. Ammo siz tahlil qilsangiz, har harakatlaringizni o'zingizkini va unikini tahlil qilsangiz, yo'q, unaqa bo'lishi mumkin emas. Unaqa qilmasa kerak. Unaqaga bormasa kerak, dedingizmi adashi? Tahlil, tahlil, tahlil. Tahlil uchun aniq fakt kerak. Nima qilding, men nima qildim degan shaffof munosabat kerak. Yolg'on va'da, xavotir, reallikdan qochish bu sizni ishonmasligingiz, aldanib qolishdan qo'rquvingiz va hamkorlik qilishdan bosh tortishingizga olib keladi. Ya'ni siz o'zingizdan ham qo'rqishni boshlaysiz endi. Muammoni yechishni bitta yo'li bor. Ishonish xavf, ishonmaslik xavf. Tahlil to'g'ri. Va biz tahlil qilishni o'rganamiz.